Салам айзы тамашабеллар, Лондондан BBC Узбек көрсәтуіге мархамат. BBC әңгеліклер білән, мен Луиза Скендари. BBC тадқиқаты күріні вирус тарқай бошлагандан бері Кабулда өлімлер саны кескен ашканлігіні көрсәткен. Расмилардың бұ барада мавқия қандай. Eronda koronavirus yana ko'paya boshlagani dalillari paydo bo'lgan. Mamlakat iqtisodi ikkinchi qaratinga dosh beradimi? Toliblar bilan muzokaralar olib borish uchun mas'ul Tinchlik oliy kengashi raisi doktor Abdullo BBC bilan suhbatda afg'on xalqi erishgan haqlari hech qanday bitim yo'lida sotilmasligini aytdi. BBC o'tkazgan tadqiqot natijalariga ko'ra, koronavirus tarqay boshlagandan beri Kobulda o'lim hollari keskin oshgan. Shahardagi 30 masjiddan yig'ilgan ma'lumotlar asosida ko'rish mumkinki, janozalar soni dastlabki haftada 30 dan hozirda haftasiga 130 ga qadar ko'paygan. Ammo imomlar o'limlar sababi aynan korona bo'lganmi yo'qligi haqida ma'lumotga ega emaslar. Ayni vaqtda Afg'onistonda oxirgi kecha kunduzda yana 683 kishi virusga chalingani tasdiqlangan. Kasallarning umumiy soni 22 ming kishidan oshgan. Vafot etganlar soni rasman 405 dan ko'proq, lekin aslida bundan ko'proq ekanligi aytiladi. Rasmiylar BBC ning o'lim hollari oshgani haqidagi tadqiqot natijalarini tasdiqlamaganlar. Fozil Ahmad Yolg'iz tafsilotlar bilan. BBC ölüm halları artıp barıştan sonra Kabul'un türlü mintikalarda caylaşkan 30 masjid imamları bilen sohbetleşip şu 6 hafta ciryanda uş bu 30 masjidde kança cinaza namazı okulganını bir ma bir her günü rüyhat kala başladı. Bu tahkikat neticesinde birinci haftada 37 cinaza namazı okulgan elbette şu 30 masjidde o keyingi haftalarda rakam keskin aşıp gitti. En so'nggi haftada esa 133 jinoza namozi shu masjidlarda o'qilgani qayd etildi. Kobulda o'lim hollari ortib borishiga asli omil nima bo'lganini rasmiylar ham aytmaydi, biroq korona bu o'lim hollarining asli omili bo'lgani ta'kidlanmoqda. Shuningdek, bundan 3 kun muqaddam Kobul valisi ham poytaxtda vaziyat jiddiylashib borayotganidan tashvish bildirgan edi. Hamda bayramdan so'ng Afg'oniston sog'liq vazirligi maqomlari ham odamlar tibbiy tavsiyalarga e'tibor bermasa, Afg'oniston ayniqsa poytaxt Kobulda insoniy fojia yuz berishi bilan ogohlantirgandi. Bugun shunday bir holatda Afg'oniston sog'liq vaziri korona kasalliga chalinganlarni davolayotgan kasalxonaga borib, mavjud qiyinchiliklar va kamchiliklarni tan oldi va bu kamchiliklarni hal etishiga jiddiy sa'y-harakat bo'lish va'dasini berdi. Samangandagi tosh ko'mir konida yuz bergan portlashda 8 nafar ishchi halok bo'lgan va 10 nafar konchi yer ostida qamalib qolgan. Qamalib qolganlarni qutqarish uchun qutqaruvchi maxsus guruh mahalga yetib borganligi xabar qilinmoqda. Afg'oniston konlar vazirligi so'zchisi Abdulqadir Mutfo hodisa haqida. O'tgan kun tushda soat 12 atrofida Samangon viloyati Daraysi bo'lsvolikidagi tosh ko'mir konida yuz bergan portlashda baxtga qarshi insoniy talafot ham bor. Hodisada 8 kishi shahid bo'lgan va 10 nafar ham kon ichida qamalib qolgan. Konlar vazirligi o'zining texniki temiga qamalib qolgan insonlarni qutqarish uchun dastur bergan. Soha gozli bo'lgani sabab qamalib qolgan 10 kishining taqdiri haqida ma'lumot mavjud emas. Koronavirus Chin hududidan chiqib jahon bo'ylab safarini boshlaganda Eron kasallikning ilk o'choqlaridan biriga aylangandi. Ko'plab qurbonlar va rasmiylarning choralaridan so'ng virus nazorat ostiga olingandek bo'ldi, lekin hozirda yana qayta tarqalayotgani aytilmoqda. Ammo karantin choralari hozircha qayta kiritilgani yo'q, ayni holda ba'zi shaharlar qizil xavfli hudud deya e'lon qilingan. Eron koronavirusning ikkinchi to'lqinini boshdan kechirayotgan bo'lishi mumkinmi? Mamlakatdagi karantin bir oycha avval bekor qilingandi. Birgina Javanrud shahrida bugun mana bu manzara yuzaga kelgan. COVID-19 bemorlarini Karmonshoh viloyat markaziga yetkazish uchun avtobuslar yo'lga qo'yilgan. Bu virus shiddat bilan tarqalayotgan 9 viloyatdan biri.
Iron Sog'liq vazirligiga ko'ra, Janubi Sharqiy Xuziston viloyati endi qizil hududga kirgan. Kasalxonalar to'lgan, tibbiyot xodimlari katta bosim ostida. Ironda birinchi koronavirus holatlari xabar berilgandan 4 oy o'tib, o'tgan hafta yangi holatlarning bir kunlik eng yuqori rekordi qayd etildi. Mahalliy rasmiylar bu koronavirusning ikkinchi to'lqini ekanini aytishmoqda. Zehni mardum in naboshi. Ammo Iron jamhur raisi ikkinchi to'lqin degan atama jamiyatda vahima uyg'otishini ta'kidlaydi. Bu yerda o'zaro masofa saqlanayotganiga ishora yo'q. Hukumatga ko'ra, aynan mardumning sog'liq tavsiyalariga rioya qilmayotgani hamda boshqa shaharlarga safar qilishayotgani virusning yanada ortishiga sabab bo'lmoqda. So'nggi 24 soat ichida Tehron shifoxonalariga yotqizilgan odamlarning 60-70% boshqa shaharlarga safar qilishgan. Bu kutganimizdek Ramazon hayiti payti yuz bergan. Ironning ko'p mintaqalarida hayot nisbatan tinch davom etayotgandek. Aksar maktablar yopiq qolmoqda. Ammo 12 sinf imtihonlari o'tkazildi. Mana bu talaba o'zini xavfsiz his qilmaganini aytadi. Ular bizning tana haroratimizni o'lchashdi. Ammo natijani so'raganimizda o'lchagich buzilganini aytishdi. Keyin ular barcha talabalarni imtihon olinadigan joyga jo'natishdi. Mezlar tozalanmagandi. Men o'z mezimni artganimda qop-qora kir chiqdi. Dastmalam komilan siyoh shud. Ironda koronavirusga chalinganlar soni rasman 176 ming atrofida. Shundan 8 ming nafari vafot etgan. Aksariyat, jumladan Iron parlamoni ham kasallik hollari aytilayotganidan 8-10 marta ko'p ekaniga ishonishadi. O'lim hollari esa kamida 2 barobar yuqori. Jamhur rais agar mardum ijtimoiy masofa saqlash talablariga rioya qilmasa, cheklovlar qayta joriy etilishi bilan ogohlantirdi. Ammo iqtisod, Amerika jazo choralari va idoriy fasod tufayli abgor ahvolda. Va ko'plar hukumat istagan taqdirda ham Iron yana bir karantin cheklovlariga bardosh bera olmaydi degan fikrda. Siz yashayotgan mintaqada koronavirus ne qadar tez sur'atlar bilan tarqamoqda. Kasallik haqidagi eng oxirgi ma'lumotlarni o'z ichiga olgan BBC O'zbek ko'rsatuvlarini YouTube orqali to'liq shaklda istagan vaqtingizda tomosha qilishingiz mumkin. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz, kunning boshqa xabarlari. Jahon sog'liq tashkiloti Pokistonda koronavirus holatlari ko'paygani sababli muvaqqat karantinlar joriy qilinishi kerakligini aytgan. Tashkilotga ko'ra, Pokiston karantinni bekor qilishdan avval qilinishi kerak bo'lgan shartlarni bajarmagan. Islomobodda bugun yangi kasallarning rekord soni e'lon qilingan. Hukumat insonlar hayoti, ishsizlik va moliyaviy muammolar o'rtasida muvozanatni tanlash lozimligini urg'ulagan. Amerikada minglab insonlar polis amali oqibatida vafot etgan George Floydning dafn marosimida ishtirok etdilar. Houston shahrida uning tobuti ot arabada olib o'tilgan ko'chalar bo'ylab odamlar vidolash uchun yig'ilgandilar. Mamlakatda irqchilikka chek qo'yishga da'vat qiluvchi nutqlar qilingan. Sport liboslarini ishlab chiqaruvchi Adidas shirkatining aytishicha, yangi ishga olinayotganlarning 30% qora tanli yoki Latin Amerika davlatlaridan bo'lishini ta'minlaydi. Shirkatni etnik ozchiliklarga yetarli e'tibor qaratmaganlikda tanqid qilgandilar. Nike ham etnik ozchiliklarni qo'llash loyihalari uchun 4 million dollar ajratishini ma'lum qilgan. Afg'onistonda jamhur raislik saylovidan so'ng janob G'ani va doktor Abdullo o'rtasida yuzaga kelgan qarama-qarshilik yaqinda ikki o'rtadagi kelishuv asosida hal etildi. Hozirda doktor Abdullo toliblar bilan muzokaralar uchun mas'ul oliy kengash rahbaridir. BBC xabarnigori Yaldo Hakim doktor Abdullo bilan suhbatlashib, toliblar bilan muzokaralar ahamiyati va afg'on xalqi haqlarini himoya qilish masalalarini so'ragan. I've been in the resistance in jihad against the Soviets and later on
Men ruslarga qarshi jihodda qatnashdim. Keyinchalik men Taliban va Al-Qoidaga qarshi kurashda ham hissa qo'shdim. Shunday qilib ko'p odamlar qurbon bo'ldi. So'nggi 3 haftaning o'zida Afg'onistonda 3000 kishi hayotdan ko'z yumdi. Odamlar ancha azob va uqubatlarni boshdan kechirganlar. Odamlar katta qurbonlikni bergan. Shuning uchun hammamiz bunga chek qo'yishimiz kerak deb ishonamiz. It's because of the suffering of all of us together. What are the Afghan people saying? Afg'oniston mardom ehtimoli kelishuv va Talibonning Afg'onistonga qaytishi hamda hukumat bilan qudrat bo'lishuvi haqida qanday fikrda? The Afghan people, absolute majority of Afghan people. Afg'on xalqining aksariyati tinchlikni istaydi. Ular adolatli va maqbul va mustahkam tinchlikni xohlashadi. Ular o'z aqllarining saqlanishini xohlashadi. Ular odamlarning azoblanishi va o'ldirilishining davom etishini istamaydi. Ular Taliban jang orqali Afg'onistonda o'zlarini tashkil qilgan harakat ekanligini tushunishadi. They have established themselves in Afghanistan through fighting. What assurances can you Afg'onistonliklarga, ayniqsa yoshlar va ayollarga Taliban bilan erishilishi mumkin bo'lgan har qanday bitimingiz bilan sotilmasligiga qanday ishonch berasiz? It will not be me striking a deal with Taliban bilan kelishuvga erishayotgan kishi men emasman. Men Afg'onistondagi yarashuv bo'yicha oliy kengashga raisman. U yerda siyosiy rahbarlar, ayollar, madaniy faollar va muzokarachi tim bor. Biz muzokaralarda murosaga erishish uchun ish olib boramiz. Bu nisbatan hamma tomonlama bir tim bo'lib, ko'pchilik afg'onlarning ovozini ifoda etadi. Aksariyat afg'on xalqi eski kunlarga qaytishni istamaydi, biroq ayni paytda yarashishga ham tayyor. So'nggi so'z kimda? Nihoyat qarorni siz olasizmi yoki Jumhur Rais G'ani? No, we are working in consultation just like a few minutes ago. Yo'q, biz maslahat bilan ishlamoqdamiz. Xuddi bir necha daqiqa oldin men tinchlik to'g'risida bo'lgan bir uchrashuvdan keldim. Tinchlikni o'rnatish va uzoq muddatli tinchlikka erishish haqida gap ketganda, biz afg'on xalqining yutuqlarini saqlab qolamiz va birgalikda ishlaymiz. Butun mamlakat ham birgalikda ishlashi kerak. Tinchlik haqida gap ketganda, biz birlashtirilgan ovozni taqdim etishimiz lozim. Siyosiy masalalar ham va boshqa masalalar ham bo'lishi mumkin. Va siz bu haqda turli xil va fikru qarashlarga duch kelishingiz mumkin. Ammo afg'on xalqining azobi, uqubatlari va qurbonliklariga qarab biz afg'on xalqining aksariyat vakili bo'lishimiz kerak. Bu muzokarachi guruhning ishi bo'ladi. Afg'onistonda odamlar rizoyatini olish va ularni jalb qilib haqlari inkor qilinmasligini ishontirish bilan o'zaro kelishib ko'pchilikning chaqirig'iga bu jarayon javob bo'ladi. Job of the negotiating team. Endi BBC'da navbat haftaning texnologiya yangiliklariga. Unda sizga yaxshi tanish bo'lib qolgan robot itning koronavirus vaziyatida ko'rsatayotgan yordamining yangi jihatlari haqida so'z ketadi. Tailanddagi savdo markazlaridan biridagi bu robot it xaridorlar qo'lini dezinfeksiya qilsin deb ularning ortidan ergashib yuradi. Poytaxt Bangkokdagi savdo markazida sanitizer tarqatuvchi K9 nomli robot 5G texnologiyasi asosida boshqariladi. Ma'lum vaqt davomida Tel Avivning Bloomfield stadioniga futbolchilar maxsus dezinfeksiya tunneli orqali kiradigan bo'ldilar. Tunnelga kimdir kirishi bilan bu tizim buni payqaydi va suyuqlik purkala boshlaydi. Bir guruh koreyalik muhandislar o'ziyurar mashinalar bobida Uber, Tesla, Google bilan bellashmoqchi. RideFlux startapi avtomobili Hyundai mashinasi asosida bo'lib, kamera va yaqinlik sensorlar bilan jihozlangan. Ochiq yo'llarga chiqqan ilk avtonom ulov bo'lishiga qaramay, Janubiy Koreya qonunlariga binoan hozircha mashina ruli ortida haydovchi o'tirishi talab etiladi. Bu jihoz pandemiya davrida sanitizer, qo'lqop va niqob kabi muhim bo'la oladimi? Dunyo bo'ylab karantin choralari yumshatilayotgan va odamlar ishga qaytayotgan bir paytda bu turk kompaniyasi 3D printerda tayyorlangan va odamlarga eshiklarni barmoqlarini ishlatmay ochib yopishga imkon beradigan dastyorni ishlab chiqarmoqda. Haftaning texnologiya yangiliklari bilan tanishdingiz. BBC xabarlari bugun ana shulardan iborat edi. Ijodiy guruhimiz nomidan men sizlar bilan xayrlashaman. Kelgusi ko'rsatuvimizga qadar xayr.